Quyidagi qutining hajmi nechaga teng? Har bir kub 1 metr kub. Ko'rib turgan bo'lsangiz, bizga quti berilgan va mana shu quti kublardan tashkil topgan. E'tibor qiling, har bir kubning hajmi bizda 1 metr kubga teng. Hajm deganimizda biz siz bilan biror bir jism fazoda qancha joyni egallashini nazarda tutamiz. Ya'ni mana bu bitta kub fazoda qancha joyni egallashini topsak, bu uni hajmi bo'ladi. Va biz hajmini topish uchun mana shu shakl bo'yiga enini hamda balandligini ko'paytiramiz. Shunda uni hajmi kelib chiqadi. Har bir kub 1 metr kub degani, mana shu kubning barcha o'lchovlari 1 metrga teng degani, ya'ni uni bo'yi 1 metrga teng, eni 1 metrga teng, hamda balandligi ham 1 metrga teng va uchchala tomoni ham 1 metrga teng bo'lsa, biz bunday kubni 1 metr kub deb nomlaymiz. Va biz mana shu qutining hajmini topmoqchi bo'lsak, shu qutida nechta 1 metr kub borligini aniqlab olishimiz kerak bo'ladi. Shunda uni hajmini topib olgan bo'lamiz. Demak, mana 1-chi kub, mana 2-chi kub, mana 3-chi kub, keling sanab yozib chiqamiz. Demak, bunisi 1-chi kub, bunisi 2-chi kub, bunisi 3-chisi, bunisi 4-chi kub, bunisi 5-chi kub hamda mana bunisi 6-chi kub. Demak, qutining hajmi 6 metr kubga teng ekan. E'tibor qilgan bo'lsangiz, mana bu yerda kichkinagina qilib 3 sonini yozib qo'yishibdi, ya'ni darajada. Bu degani, siz metrni o'ziga 3 marta ko'paytirdingiz degani, ya'ni metr ko'paytirilgan metr ko'paytirilgan metr. Chunki bu tomon uzunligi 1 metrga, bunisi 1 metrga hamda mana bunisi 1 metrga teng bo'ladi va siz metrni o'ziga 3 marta ko'paytirmoqdasiz. Demak, bu qutining hajmi 6 metr kubga teng ekan. Keling, yana bittasini ishlab ko'ramiz. Demak, quyidagi shaklning hajmi nechaga teng? Har bir kubning tomoni 1 sm-ga teng. Demak, bu kublarning tomoni 1 sm-ga teng. Demak, mana bu tomon 1 sm. Hamda bu tomoni ham 1 sm va balandligi ham 1 sm bo'lsa, biz siz bilan bir kub hajmini 1 sm kub deymiz. Va agar biz mana shu shaklning umumiy hajmini topib olmoqchi bo'lsak, shunchaki kublar sonini sanab chiqishimiz kifoya. Shunda uni hajmini topib olamiz. Demak, mana 1-chi kub, 2-chi kub, 3-chisi, 4-chisi, 5-chisi, 6-chi, 7-chi hamda 8-chi kub. Demak, mana shu shakl 8 sm kublardan tashkil topgan ekan. Bu degani, uning hajmi 8 sm kubga teng degani. Keling, yana bitta masala ishlab ko'ramiz, chunki bunday masalalarni ishlash juda ham qiziqarli. Demak, har bir kub 1 metr kub, ya'ni mana bu kubning hajmi 1 metr kubga teng ekan va biz mana shu quyidagi qutining hajmi nechaga teng ekanligini topmoqchi bo'lsak, shunchaki kublar sonini sanab chiqamiz. Demak, 1, 2, 3. Bizda 3ta 1 metrlik kub bor va mana shu qutining hajmi 1 ko'paytirilgan 3 bo'ladi va bu 3 metr kub. Ya'ni mana shu qutining ichida 1 metrlik kubdan 3ta bor va uning umumiy hajmi 3 metr kub. Va oxirgisi, mana buni ishlab olamiz. Bizga juda ham ajoyib shakl berilibdi. Quyidagi qutining hajmi nechaga teng? Har bir kubning tomoni 1 metr. Demak, mana bu bo'yi 1 metrga teng, eni 1 metrga teng hamda balandligi ham 1 metrga teng. Bu degani, bitta kubning hajmi 1 metr kubga teng va agar biz mana shu shaklning hajmini topib olmoqchi bo'lsak, u nechta metr kubdan tashkil topganligini aniqlashtirib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, 1-chisi, 2-chisi, 3-chisi, 4-chisi, 5-chisi hamda 6-chisi. Demak, bu shakl 6 metr kubdan tashkil topgan ekan. Umid qilamizki, mavzu sizga tushunarli bo'ldi.